Atlar, ot da, tartıp, otlar o'txur hayvon bo'lsa-da, ularning ba'zi xarakteri yirtqich hayvonlardan qolishmaydi jajji jujani triklayn yegan otdan tortib biyozor qo'yni yerdan ko'kka otib o'ldirgan otgacha bo'lgan eng dahshatli otlar haqidagi videolarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz hattoki otlar ot bolasini ham shavqatsizlarcha o'ldirishi mumkin ekanligini bilarmidingiz siz joylashib oling biz esa boshladik bu videoni esa otning egasi suratga olgan ot qo'yni ko'tarib uloqtirib otishiga bir qarang qo'yning qaysidir xarakteri yoki qaysidir harakati otning g'azabini keltirgan ko'rinadi yoki shunchaki ot shunday qilishni xohlagan ikki ajoyib otni bir biri bilan tanishtirish vaqtida hech ham ular kutgandek bo'lmadi ikki kuchli ot bir birini ko'rib jang qilish hissi paydo bo'ladi va to'satdan ularning birining bergan zarbasi ikkinchi otning o'sha zahotiyoq yiqilishiga sabab bo'ldi bosh miyaga tekkan zarbadan so'ng bu ot tirik qolishi dargumondir bunga nima deysiz otlar go'jani yeyishini bilarmidingiz hamda ishtaha bilan ojiz va kuchsiz ona tovuq esa bolalarni himoya qilish uchun otga tashlanmoqda ammo na chora men oldin ot jo'jani to'satdan yeb qo'ydi deb o'yladim lekin yo'q ot jo'jani xuddi lazzatli yumshoq shirinlik kabi ishtaha bilan yeb yubordi biroq menga eng ko'p alam qilgani shundaki indamasdan otning jo'jani yeyishiga qo'yib bergan va uni kamera tasviriga olgan odamning qilgan ishidir bu yerda o'ziga noto'g'ri raqibni tanlagan xo'rozni ko'ryapsiz otning bir zarbasi uni o'lim bilan yuzlashtirishi mumkin ammo nima bo'lganda ham qaysar va buni tushunmaydigan xo'roz bu shashtidan qaytadiganga o'xshamaydi bu videoda esa ot kangal iti bilan o'ynashni xohlaydi birinchi o'zi o'nga teginib keyin o'zini himoya qilishga majbur bo'ladi ha kangal itlari ham katta va kuchli itlardir bu safar ot noto'g'ri raqibni tanlab qo'yganga o'xshaydi bu hodisa esa hindistonda yuz bergan pitbull zotli it otga tashlanmoqda ot ham o'zini himoya qilishga urinmoqda pitpulning hajmi kichik bo'lishiga qaramay otning bo'yiniga sakraydi Pitbull bir necha bor otning tumshug'idan tishlab olishga muvaffaq bo'ladi odamlar Pitbullga tosh otishmoqda va nihoyat odamlardan biri Pitbullni tayoq bilan qattiq uradi ammo afsuski bu kaltak ham Pitbullni otdan uzoqlashishga sabab bo'lmaydi jang esa aniq nima bilan tugagani bizga noma'lum yana bir otga tashlangan pitbull it voqeasi odam otga yemishini berayotgan edi va to'satdan pitbull kelib otga tashlanishni boshlaydi ammo ot ham bu safar qarab turmaydi va qattiq bir zarba bilan pitbullni 7 va 8 metr nariga uchirib yuboradi bu safar pitbull tazirni oldi shekilli keyingi kadrda egasi itni olib ketayotgani aks ettirilgan otlar odamlarni tishlashi mumkinmi mü? ha ular ba'zan odamlarni ham tishlashi mumkin va bu odamlar uchun jiddiy muammolar olib kelishi aytilmoqda mana buni bir qarang chelak ko'tarib ketayotgan odamning otga nimasi yoqmagan bo'lishi mumkin ot odamni tishlab olgandan so'ng bu erkak yerga yiqilib tushadi ha ba'zan biz aqlli deb o'ylagan hayvonlarni ham tushunib bo'lmaydi bu yerda esa mehribon ona ot bolasini boshqa yovvoyi otlardan himoya qilishga harakat qilmoqda yovvoyi tabiatda bunga o'xshagan holatlar ko'p uchraydi va onaning ozgina e'tiborsizligi bolasining o'limiga sabab bo'lishi mumkin ushbu ona ot o'z bolasini juda yaxshi himoya qiladi hali yurishga qiynalayotgan bolasini jon jahdi bilan himoya qilib qo'riqlaydi u yerda bir emas bir nechta ot o'ngga tashlanishga harakat qiladi ona bolasini yaxshi qo'riqlay oldi va yana shunga o'xshagan holat lekin afsuski bu ona o'z bolasini boshqa erkak otlardan himoya qila olmaydi yosh ot bolasini ko'kdan yerga qo'shib uradi ustidan oyoqlari bilan bosib o'ldirishga harakat qiladi afsuski yoshgina ot bolasi nobud bo'ldi timsoh bilan ot jangi yerda yurib ketayotgan timsohning ustidan sakrab o'tgan otni ko'rgan timsoh suv tomonga yuradi ot yana uning ustidan sakrab bosmoqchi bo'lganida bu safar timsoh otni oyog'idan tishlab oladi yaxshiyamki ot oyog'ini timsohning tishlari orasidan chiqarishga muvaffaq bo'ladi agar timsoh qo'yib yubormaganida qaysi tarafga ya'ni timsohgami yoki ya otgami qaysi biriga ko'proq qiyin bo'lgan bo'lishi mumkin edi o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring mana yana bir otlarni tushunib bo'lmaydigan holat ot uni silamoqchi bo'lgan velosipedchining qo'lidan tishlab oladi yovvoyi tabiat qo'ynidagi otlar har doim ham aqlli bo'lavermaydi menimcha endi velosipedchi umuman otlarga yaqin yurmasa kerak omadi bor ekan oson qutuldi bundan ham yomoni bo'lishi mumkin edi mana ot bilan tuyaning jangi tuya bor og'ir bilan otni bosib olgan katta tuyalar oldida ot ancha kuchsizdir ammo jang aynan nimadan kelib chiqqani esa aniq emas mana bu esa tuya otning orqasidan tishlab olmoqchi bo'lgan holati ot, ot bunga yo'l qo'ymaydi va u orqa oyoqlarini ko'tarib bir necha bor tuyani kaltaklaydi va yana bir necha ot bilan tuya orasidagi janglardan parcha bu yerda shuni bilishimiz mumkinki otlar va tuyalar ko'p ham bir biri bilan chiqisha olishmaydi bu yerda kiyik odamlardan qochib otning hududiga kirib qoladi ot oyoqlari bilan kiyikni yiqitib oyog'i bilan bosib ketadi yaxshiyamki kiyik tirik qoladi agarda otning qattiq silkitgan oyog'i unga to'g'ri kelib tekkanida balki qaytib joyidan tura olmas edi to'g'ri tirik qoldi lekin bu degani uning yashab ketadi degani emasdir mana otlar bir biri bilan jangi jamoaning boshliq oti o'zining jamoasini himoya qiladi agar boshqa begona ot ulardan biriga xavf tug'dirsa shu zahoti jang boshlanadi jang mobaynida otlar bir biriga jiddiy jarohat berishi mumkin va bu ba'zan o'lim bilan yakun topgan holatlari kuzatilib turiladi ular har qancha o'txur hayvon bo'lsa-da, ular orasidagi jang yirtqich hayvonlar orasidagi jangdan ham qolishmaydi orqa oyoqdagi zarbaning bosh miyaga tegishi otning o'limiga sabab bo'ladi ushbu yuqoridagi voqealardan qaysi biri sizni eng ko'p hayratga solgani bo'ldi buni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang Oylaymiz